Ota bobolarimiz azaldan baliqni halol va pok luqma sifatida e'tirof etib kelishgan. Shuningdek, bu ozuqaning ham jismimizga, ham ruhiyatimizga o'zgacha quvvat bag'ishlaydigan sirli xususiyati bor. Hozirgi kunda hukumatimiz tomonidan suv mahsulotlarini yetishtirish, baliq ishlab chiqarish hajmini oshirish, aholiga qo'shimcha daromad ishlash imkonini berishda yuqori daromadli soha sifatida baliqchilikka katta ahamiyat qaratilmoqda. Bandixon tumani Qaldirg'och mahallasida yashovchi To'lqin Elmurodovning baliqchilik bilan shug'ullanishga qiziqishi bor edi. Avvallari ish yo'qligidan chet elga borib kelgan vohadoshimiz hozirda berilgan imkoniyatlardan foydalanib, tadbirkorlikni yo'lga qo'ygan. Gap shundaki, Bandixonning aksariyat hududi qiru adirliklardan iborat. Ekinzorlarga suv nasoslar yordamida chiqariladi. Shu sababdan yaqin-yaqingacha hududda baliq yetishtirish imkonsiz sanalardi. Biroq inson tafakkuri unga bemisil imkoniyatlarni taqdim eta oladi. Qahramonimiz baliqchilikni rivojlantirish uchun 33 million so'mlik imtiyozli kredit olib, ish boshladi. Dastlab o'ziga tegishli tomorqada intensiv hovuz tashkil qildi. 2000 dona baliq sotib olib, hovuzga tashladi. Shu yilning aprel oyida tashkil qilgan baliqchilik ko'lida sazan va oq amur yetishtirmoqda. Baliqchilikni rivojlantirish bo'yicha prezidentimiz qaroriga asosan shu baliqchilikka 33 million imtiyozli kredit asosida manakay baliqchilik boshladik. Nasib xudo xolasa endi noyabr, dekabr oylariga baliqlarimizni bozorlarga chiqaramiz. Sifatli baliq bilan xalqimizni ta'minlashga harakat qilamiz. Men olib kelgan balig'im 100 gram atrofidagi baliq edi. Hozir 1 kilo, 1 kilodan ziyodroq vazn yiqdi. Shu paytgacha chiqarganimizcha 1,5 kilo atrofida bo'lib qoladi. 4 sotik joyda ko'l oq amir o't yeydi. Sazonlarimiz yem yeb katta bo'ladi. Suvimiz bu tomondan ariqdan keladi. Oqar suv bilan aylanib turadi. Kirish chiqish joylariga to'r qo'yilib, baliqlar chiqib ketmasligi uchun to'r qo'yilib, xavfsizlik saqlanadi. Bir kunda 3 mahal oziqa yeydi. Beda, bug'doy, arpa, makka shularni maydalangandan yeydi, maxsus yemlardan yeydi. Qaldirg'och mahallasida 1435 nafar yoshlar bor. Mahallamizda ishsizlikning oldini olish uchun harakatdamiz, deydi mahalla yoshlar yetakchisi Fayzullo Rahmatov. 10 yil muddatga ijaraga yer berilishi, imtiyozli kreditlar, subsidiya asosida issiqxonalarning qurib berilishi yuqoridagi fikrimizning dalilidir. Hozirgi kunda yoshlar daftariga 71 nafar fuqaroni kiritganmiz. Undan 61 nafarni doimiy ish bandligini ta'minlab imtiyozli kreditlar ajratib daftardan chiqarganmiz. Shu jumladan 39 nafar yoshga 10 yil muddatga ijaraga yer ajratganmiz. 5 nafariga imtiyozli kreditlar ajratganmiz. 5 nafariga kontrakt to'lovlarini to'lab berdik. Bundan tashqari mahallamizda yoshlarning doimiy bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish uchun mahallamizdagi sport to'garaklari ochganmiz. Bir yigitga 40 hunar ham oz deganlaridek To'lqin Elmurodov baliqchilikdan tashqari ustachilik bilan ham shug'ullanadi. Kelajakda esa bu tarmoqni yanada kengaytirmoqchi. Oilada 4 ta farzandmiz. Men va 3 ta ukam. Men kattasiman, 1 ta ukam student, 2 tasi maktabda o'qiydi. Baliqlar bir kilosi 45 ming 50 ming atrofida. Xom baliq pishirib sotilsa 70 ming 80 ming 100 minggacha sotiladi. Oshxona ochsa, pishirib sotsa baribir foydasi ancha-muncha yaxshi. Hop, endi imkoniyatimizga qaraymiz. Rivojlantirish niyatimiz bor. Pishirib sotish, oshxona ochish, bu yil nasib xudo xolasi daromadimizdan ko'lni kattartirish niyatimiz bor. Rivojlantiramiz. Oshxonaga bu ochgan ko'limiz baribir natija bermaydi. Chekkadan sotib olib ta'minlashimizga to'g'ri keladi. O'zimiz rivojlantirib yetishtirsak, oshxonamiz ham o'zimiz iqtisodimiz ham tejaladi, yaxshi bo'ladi. Prezidentimizga rahmat. Manakay imkoniyatlar qator yaratib berdi. Faqat foydalanishimiz kerak. Bandixonda tadbirkor yoshlar harakatlari tufayli o'z iqtisodini tiklamoqda. Polojon va Nigina Bandixon tumani Bandixon mahallasida yashaydi. Nigina yoshlar daftari tizimi orqali ro'yxatdan o'tib, 30 million so'm kredit oldi. Hozirda ijarada studiya ish faoliyatini davom ettirmoqda. Bugungi kunga qadar 2 nafar ishsiz yoshni shogirdlikka olib, ish bilan ta'minlagan. Markaz studiya kredit asosida 30 million kredit olib, asbob-uskunalar
oldu. Hozirgi kunda 30 nafarga yaqin yoshimiz ishsiz bo'lib turibdi. Endi ko'pchiligi doimiy davlat sektoridan band ishchilarimiz bor 157 nafar. Keyin xususiy sektorda band bo'lgan 17 nafar yoshimiz bor. Keyin o'zini-o'zi band qilgan. Mavsumiy ishchida ko'pchilik. Mavsumiy ishchi. Endi hozir mana bilyapmiz, ko'ryapmizki, yoshlar ko'proq xorijga chiqishga harakat qiladi-da. O'shalar bilan ishlash bo'yicha necha nafar yoshlar hozir umuman mahalla bo'yicha yoshlar xorijga chiqqan? Hozirgi kunda 38 nafar yoshimiz xorijda. Xorijda. Ular bilan deyarli hammasi bilan aloqada bo'lib turibmiz. Ishlari yaxshi, endi ular chaqirib olyapmiz. Chunki yil boshida 48 nafar edi. Hozirgi kunda 10 nafar yoshimiz uni qaytib kelib o'zini tadbirkorligini yo tadbirkorlik subyektida o'zini ish faoliyatini olib boryapti. Xususiy sektorda yakka tartibli tadbirkor qo'lda ish faoliyat olib boryapti. O'z faoliyatini yuritaman, ishlayman degan yoshlarga hozirgi kunda juda keng sharoitlar yaratib berilmoqda. Tumanda qahramonlarimiz singari yosh tadbirkorlar ko'pchilik. Mashina yuvish shoxobchasini tashkil etgan Abror Ochildiyev ham shijoatli yoshlardandir. U ham 33 million so'mlik imtiyozli kredit asosida o'zi bilan 2 nafar yoshni bandligini ta'minladi. Mana shu mo'ykani o'zimizning tengdoshimiz Ochildiyev Abror ukamiz gap ochgan. Mana shu ochilgandan beri biz o'zim o'qiyman universitetda, bo'sh vaqtda, ya'ni dam olish kunlari shu yoz oyida karantinda o'zimiz kelib ishlayapmiz shunda. Kuniga 200-250 topyapmiz. Bu bilan o'zimizni ro'zg'orimiz bemalol tebranyapti. O'zimizni yurishtirishimizga qoplashiga bemalol yetib turibdi. Bu kredit asosida ochilgan shu o'zimizda men qatori 4-5 ta bola shunaqa ishlayapti, o'zini ro'zg'orini tebratib yuribdi. Hozirgi kunda o'zim tengdoshlarimga beradigan maslahatim tadbirkorlikni boshlashni maslahat beraman, chunki deganda hozir imtiyozli kreditlar juda ko'payib ketgan. Juda ko'plab yoshlarga muhtaram prezidentimiz juda ko'plab kreditlar ajratmoqda, imtiyozli kreditlar. O'shandan unumli foydalanib ochishni maslahat beraman. Intilganga tole yor deyishadi. Loyihamiz qahramonlari bilan suhbatlashib, bunga yana bir karra amin bo'ldik. Albatta, ular kelajakda yanada yuqori natijalarga erishishni, balandroq, kattaroq marralarni ko'zlagan.